SCP monsterlari Robloxda juda ham mashhur va o'zi SCP nima, SCP maxluqlarini qayerdan olishgan va haqiqatan ham SCP maxluqlari mavjudmi degan savollarga birgalikda javob topamiz. Birinchi bo'lib SCP-173 bilan tanishib chiqamiz. Bu monster oddiy ko'rinishi mumkin, lekin siz bir necha soniyaga bu monsterni ko'zdan qochirsangiz, sizni bir necha soniyalarni yo'q qilib tashlaydi. Ya'ni siz ko'zlaringizni uzmasdan bu SCP ga qarab turishingiz kerak va men bu o'yinga kirdim va hozir SCP-173 ga kirdik va ko'rishingiz mumkin, ko'pgina o'yinchilar bu o'yinga kirgan va eng qizig'i, men o'ynayotgan akkaunt 1 yil oldin ban bo'lgan va men yana qaytib kirdim. Juda ham shubhali holat emasmi? Va xullas mana SCP o'yiniga kirdik. Hatto sizga bu SCP haqida ko'pgina ma'lumotlar berishim mumkin. Hozir bu o'yinchi kartasini qo'yadi va ochganda biz hozir kirib ko'ramiz. Nima? Bu shunchalik tez bo'ldiki, hatto sezmay ham qoldim va endi biz ko'z uzmasligimiz kerak bu SCP-dan va balkim hammamizni yo'q qilish mumkin. Siz bu SCP-ni o'yindagi tezligini ko'rdingiz, aslida esa bu juda ham tez monster hisoblanadi va bu SCP-ni xonasini tozalashga kirgan askarlar bir necha soniyaga o'zini yo'qotib qo'yishadi va bir soniya qaramay qo'yganiga, ya'ni ko'z uzishi bilan monster ularni yo'q qilib tashlaydi. Hammasi reja bo'yicha ketayotgandi, lekin qo'qqisdan falokat yuz beradi va askarlarning e'tibori boshqa joyga ketib qoladi va SCP hammasini birdaniga yo'q qilib tashlaydi. Qiz shunday yomon ahvolga tushadiki, ko'zlari baribir charchoqdan chidolmay ko'zlari yumiladi va bu qiz ham o'ladi. Keyingi tanishadigan SCP-096 monster bilan ham tanishib chiqamiz. Albatta bu o'yinni kartasiga ham kirib ko'ramiz va qanday maxluqligini bilib olamiz. Xo'p, biz kartadan bu qandaydir juda ham xavfli monsterdek ko'rinyapti hozircha. Menimcha ko'pchilik bu monsterni ham bilsa kerak. Hozircha u meni quvlaydiganga o'xshayapti. Albatta, uning hozir qochadigan joyim yo'q. Shuning uchun tezroq hozir qochishga harakat qilishim kerak. Va nima yo'q? Internetda yozilishicha, bu SCP monster haqiqiy hayotda ham mavjud va hatto rasm va videolari ham bor. O'zi bu monster borligiga ishonmay turibman, lekin bu monsterni hatto rasmga ham olishgan, hatto boshqa monsterlarga tahdid ham qilishgan. Bu monsterni qiladigan ishi o'tirib oladi va yuz tuzilishini berkitib, o'z qo'rqinchli ovozi bilan qo'rqitadi va yugurishni boshlaydi. Internetda men SCP-ni har xil videolari va u haqidagi ma'lumotlarini ko'rdim. Siz bu videoga bir nazar soling. Bu SCP'ning yana bir qobiliyatlaridan biri unga o'q o'tmasligi va xohlagan odamini yo'q qila oladi. Ya'ni ko'pgina askarlar uni oldiga borib yo'q qilishmoqchi bo'ladi va uni orqaga qaramasdan turib o'q uzishadi va lekin befoydaligini tushunadi va SCP hammasini yo'q qiladi. Bu SCP-ni juda ham qo'rqinchli rasmlari bor, lekin YouTube bu rasmlarni ko'rsatsam bloklaydi va shuning uchun Telegram kanalimga hoziroq o'tib obuna bo'lib qo'ying va videomiz yoqayotgan bo'lsa like bosishni ham unutmang. Keyingi 049 SCP monster bilan ham tanishib chiqamiz. Albatta buning ham o'yini bor, kirib ko'rsatib beraman. Bu SCP haqida qiziqarli fakt, bu SCP xohlagan odamini ovozda gapira oladi va menga shunday so'zlarni aytdi. U nimaga g'alati so'zlarni aytdi? U tushuntirish bo'yicha men perevod qildim va u faqat shunday so'zlarni aytardi. Epidemiya, chuma, ya'ni bu narsalarni men o'rganib chiqqanimda oldingi zamondagi bir virus bo'lgan, ya'ni epidemiya boshlanganda u o'sha zamondan beri yaralib kelgan monster, ya'ni shu paytgacha tirik qolgan SCP hisoblanadi. Ikkinchi monsterdaqa buning ham bir qobiliyati, ya'ni unga o'q o'tmaydi yoki qandaydir virus yuqtirish kerak yoki qandaydir vaksina o'ylab topish kerakmi, bilmadim. Lekin unga qancha o'q otdim o'lmadi, balkim haqiqiy hayotda ham shundaydir, lekin uni qafasda saqlashgan, shuning uchun shunday va baribir meni o'ldirdi.
U nimaga shunday libosda yurishini bilasizmi? U qarg'aga ham o'xshaydi. O'sha davrda qarg'a ramziy ma'noda doktorni anglatgan. Xo'p, u faqat shunday libosda yuraveradi deysizmi? Uni niqobini yechganingizda uni qarg'aligini ko'rasiz va eskpda ma'lumotlarida yozilishicha u doktor va doktor faqat shunday yurish kerak va u kiyimini hech qachon yechmaydi. U qarg'a odam desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Eskp monsterlar haqida ko'p gapirib berishim mumkin, lekin videoni shu joyda tugatishga qaror qildim. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni unutmang va keyingi qismini chiqishini xohlasangiz kommentariyaga eskp so'zini yozib qoldiring va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar.